Xabaringiz bor. Davlatimiz rahbari o'tgan yil fevral oyida Namangan viloyatiga tashrifi davomida Namangan shahrining Bunyodkor mahallasida bo'lgan edi. Bu yerda shu paytga qadar eng katta muammo ichimlik suvi hisoblangan. Prezident aholining bu muammosini hal qilish bo'yicha aniq topshiriqlar bergan edi. Oradan qisqa vaqt o'tib Bunyodkor mahallasini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash bo'yicha amaliy ishlar yakuniga yetkazildi. Bunyodkor mahallasida ikkita kichik sanoat zonasi qurib foydalanishga topshirildi. 13 kilometr yo'lga asfalt yotqizilib, ichki yo'llarga beton qoplamalar qurildi. Yangi mahalla guzari, zamonaviy ko'p qavatli uy-joylar, ijtimoiy obyektlar aholining turmush tarzini o'zgartira oldi. Shu kunlarda bunyodkorliklar uzoq kutgan suv masalasiga ham yechim topildi. Buning uchun yangi qurilgan buloq boshi suv inshootida 8 ta tik quduqlar qazilib, yoshlik suv taqsimlash inshootigacha 22.1 kilometr quvurlar montaj qilindi. Suv taqsimlash inshootida esa har birining sig'imi 5000 kub bo'lgan toza ichimlik suv havuzlari qurildi. Mazkur inshootlarning ochilish marosimida ham toza ichimlik suv bilan ta'minlash borasidagi keng tashabbuslar ijrosi ko'plab aholining uzoq yillik mushkullarini oson qilayotgani aytildi. Bu yerda hozir 43 yildan beri ichimlik suvi bo'lmagan. Aholi juda ham qiynalib yashagan. Prezidentimizning tashriflari bizni yangi Namangan tumanimizga tarixiy voqea bo'ldiki, bu yerda juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Bugun ayniqsa bu yerdagi Bunyodkor mahallaga bir tarixiy kun bo'ldi-da. Shu 43 yil kutgan orzuyimiz, aholining orzusi bugun ushaldi. Ushbu suv inshootlarining foydalanishga topshirilishi viloyatning 34 ta mahallasidagi suv bilan bog'liq masalaga yechim bo'ldi. Misol uchun Namangan shahrining 10 ta mahallasini 100% toza ichimlik suv bilan ta'minlasa, Yangiqo'rg'on, Kosonsoy va Yangi Namangan tumanlaridagi 24 ta mahallaning suv ta'minotini sifat jihatdan yaxshilaydi. Shu hududda 36 yildan beri yashayman. Suv ilgari bir haftada bir marta bo'lgan. Mana endi suvlar kelib hamma yoq obod bo'lib qolyapti. Bu xayrli ishlar uchun 184 milliard so'mdan ziyod mablag' sarf etildi. Muhimi esa aholining bugunidan roziligi.